Bugungi kunda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash dunyo mamlakatlari oldida qanchalar muhim masala bo'lib turgan bo'lsa, sifatli, xalqaro standartlarga javob beradigan mahsulotlar yetishtirishning dolzarbligi ham undan kam emas albatta. Bugun dunyo aholisi soni 8 milliardga yetyapti va tabiiyki, oziq-ovqatga bo'lgan talab ham o'sib boryapti. Mamlakatimizda so'nggi yillarda ko'rilgan choralar natijasida o'tgan yili qishloq xo'jaligi mahsulotlarining eksporti 2017-yildagiga nisbatan 2 baravarga ko'payishiga, aniqrog'i yiliga 10 million tonnadan ortiq sabzavot, 17 million tonnadan ortiq boshqa dehqonchilik va 2,5 million tonna go'sht mahsulotlarini yetishtirishga erishildi. Oziq-ovqat xavfsizligi ko'rsatkichlari bo'yicha O'zbekiston 2019-yilda 2018-yildagiga nisbatan 9 pog'onaga yuqorilab, dunyoda 71 o'rinni egallagan. Shu o'rinda ta'kidlash kerakki, mamlakatimiz qishloq xo'jaligi sohasi, oziq-ovqat ishlab chiqarish zanjirining uzluksizligini ta'minlash davlatimiz rahbarining doimiy e'tiborida turgan masalalardan hisoblanadi. Prezidentimiz muntazam o'tkazib boriladigan videoselektorlarda, shuningdek, hududlarga tashriflar davomida albatta qishloq xo'jaligi, oziq-ovqat xavfsizligi, raqobatbardosh mahsulotlar yetishtirish, ichki bozorni ta'minlash bilan birga eksport salohiyatini ham oshirish masalalariga alohida e'tibor qaratadi. Xususan, korxonalarni ko'zdan kechirib, dehqon va fermerlar, qayta ishlovchilar bilan suhbatlashadi. Ularning muammolarini tezlik bilan hal qilish choralarini ko'radi. Bunday yondashuvning samaralari kundalik turmushimizda tobora yaqqol ko'rinib boryapti. Jumladan, davlatimiz rahbari tashabbusi bilan tashkil etilgan agroklasterlar hozirda xalqimizni sifatli oziq-ovqat bilan ta'minlash, eksportni rivojlantirish borasida asosiy omil bo'lmoqda. Sohada qilinadigan ishlar hali talaygina. Shu bois ham bu masala yanada chuqurroq e'tiborni talab qiladi. Global oziq-ovqat yetishmovchiligi yuzaga kelayotgan bugungi sharoitda bizda ichki talabni to'liq ta'minlash bilan birga eksportni oshirish uchun ham barcha imkoniyatlar ochilyapti. Shuning uchun bu yil agrar va oziq-ovqat soha vakillari, klasterlar, fermerlar va dehqonlar uchun katta sinov va keng imkoniyatlar yili bo'ladi. Bu yil meva-sabzavotchilik va chorvachilik tarmoqlari oldiga mahsulot yetishtirish hajmini 2 baravarga oshirish vazifasi qo'yiladi. Parandachilik, baliqchilik ham kiradi bunga. Puli bor, bankiri bor, odami bor. Meva-sabzavotni ham, chorvoni ham parandachi. Oziq-ovqat xavfsizligi bu hozir eng birinchi masala. Bugun dunyo mamlakatlarini qiyin vaziyatga solib qo'ygan koronavirus pandemiyasi oziq-ovqat xavfsizligi borasida ham qator muammolarga sabab bo'lyapti. Birlashgan Millatlar Tashkilotining oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi tashkilotining ogohlantirishicha, dunyo bo'ylab ocharchilikka duch keladigan odamlar soni 2 baravar ko'payishi mumkin. Buning oldini olish uchun esa zudlik bilan choralar ko'rish, muhim qarorlar qabul qilish talab qilinadi. Bunday hujjatlarda ayniqsa quyi bo'g'in mutaxassislarning fikrlari inobatga olinishi, ularni qiynayotgan muammolarning aks etayotgani katta ahamiyatga ega bo'lyapti. Ana shu tamoyil asosida yana bir muhim qadam tashlandi. Ya'ni O'zbekiston prezidentining respublika oziq-ovqat sanoatini jadal rivojlantirish hamda aholini sifatli oziq-ovqat mahsulotlari bilan to'laqonli ta'minlashga doir chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori imzolandi. Shu o'rinda alohida aytib o'tish kerakki, sohadagi tizimli islohotlar natijalari, yangilanish va o'zgarishlar zaruriyati mazkur hujjatning qabul qilinishiga hamda faoliyati zamon talablariga javob bermay qolgan O'zbek oziq-ovqat holding kompaniyasining tugatilishiga asos bo'ldi. Qarorga muvofiq Qishloq xo'jaligi vazirligiga bir qator qo'shimcha vazifalar yuklatildi. Ular mahsulot yetishtiruvchilar bilan qayta ishlovchi, tayyorlovchi va realizatsiya qiluvchi korxonalar o'rtasida o'zaro manfaatli munosabatlar uchun sharoitlar yaratish, mahsulot raqobatbardoshligini oshirish, diversifikatsiya qilish, hududlarning mavjud tabiiy va iqtisodiy resurslardan unumli foydalanish asosida oziq-ovqat sanoatini rivojlantirishning strategiya hamda modellarini ishlab chiqish, sohadagi tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlashning moliyaviy, nomoliyaviy choralari, yangi vositalar hamda axborot tizimlarini yaratish, yuqori samara beruvchi yo'nalish hamda loyihalarni amalga oshirish va boshqa muhim vazifalarni o'z ichiga oladi. Mazkur qarorning qabul qilinishi oziq-ovqat sanoatini rivojlantirish bu tarmoqda qo'shimcha qiymat zanjirini yaratishda alohida ahamiyat kasb etadi. Bugungi kunda respublikamizda olib borilayotgan ushbu tarmoqdagi chora-tadbirlarning samaradorligini oshirishga xizmat qiladi. Bugungi kunda oziq-ovqat sanoatida ishlab chiqarish bilan qayta ishlash tarmog'idagi, shuningdek, eksportni qo'llab-quvvatlash borasidagi integratsiyaning
to'g'ri yo'lga qo'yilmaganligi oqibatida hozirgi kunda yaratilgan imkoniyatlardan to'liq foydalanilmayotganligini ko'rishimiz mumkin. Ushbu qarorning qabul qilinish natijasida ishlab chiqaruvchilar va qayta ishlab chiqaruvchi xo'jalik subyektlari, shuningdek, eksport kompaniyalari o'rtasidagi uzviy integratsiyani va bu borada davlat tarafidan qo'llab-quvvatlash mexanizmini, ayniqsa ishlab chiqaruvchilarning rag'batlantirish mexanizmini o'z ichiga qamrab olgan. Ushbu qarorning qabul qilinishi Qishloq xo'jaligi vazirligining qo'shimcha qiymat zanjirini yaratishga o'tishi borasida hal qiluvchi omil sanaladi. Avvallari bu tuzilma asosan ishlab chiqarishga e'tibor qaratgan bo'lsa, endi daladan dasturxongacha tamoyilning ahamiyati ortayapti. Bu esa vazirlikka yuqori qo'shilgan qiymatli mahsulot ishlab chiqarib, ko'proq daromad oladigan va bu bilan qayta ishlash, yuqori sifatli mahsulotlar eksportini oshirish borasidagi milliy salohiyatni kengaytiradigan fermerlarni yanada ko'proq qo'llab-quvvatlash imkonini beradi. Ushbu vazifalarning ijrosini samarali amalga oshirish uchun Qishloq xo'jaligi vazirligi markaziy apparati tuzilmasida oziq-ovqat sanoatini rivojlantirish bosh boshqarmasi tashkil qilindi. Shuningdek, vazir o'rinbosari oziq-ovqat sanoatini rivojlantirish bosh boshqarmasi boshlig'i lavozimi joriy etildi. Boshqarma avvalambor sohada yangiliklarni joriy qilish, yangi texnologiyalar va umuman oziq-ovqat sanoati ishlab chiqaruvchilarni qo'llab-quvvatlash bilan bog'liq bo'lgan faoliyatga ko'maklashadi. Bosh boshqarma o'zining faoliyatida xalqaro erishilgan tajribalardan keng foydalangan holda respublikamizga yangiliklarni oziq-ovqat sanoatidagi xalqaro tajribani joriy etishga alohida e'tibor qaratiladi. Sohani rivojlantirishni moliyaviy qo'llab-quvvatlash maqsadida Qishloq xo'jaligi vazirligining Qishloq xo'jaligini rivojlantirish va oziq-ovqat ta'minoti jamg'armasiga mablag'lar ajratiladi. O'z navbatida mazkur jamg'arma mablag'larini sarflashning qo'shimcha yo'nalishlar belgilandi. Xususan, oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqarish bo'yicha yangi tashkil etilayotgan istiqbolli loyihalarning texnik iqtisodiy asoslanishini tayyorlash, ularning infratuzilmasini ta'minlash bilan bog'liq xarajatlarning, shuningdek, oziq-ovqat mahsulotlarini yetishtirish va ularni chuqur qayta ishlash sohasiga xorijiy ekspertlarni jalb qilish bilan bog'liq xarajatlarning 50% jamg'arma tomonidan qoplanadi. Bu birinchi navbatda oziq-ovqat sanoatidagi korxonalarning sonini ko'payishiga, yangi ishchi o'rinlari yaratilishiga, mahsulotning sifatini, yangi mahsulotlar yaratilishiga, sohada yangiliklar, yangi texnologiyalarning kirishiga olib keladi. Ya'ni yangi ochilayotgan tadbirkorlar rag'batlantirish natijasida bular o'z qo'ygan maqsadlariga tezroq erishishi, ishlab chiqarishini kengaytirishi, assortimentni oshirishi va iqtisodiy ko'rsatkichlarni oshishiga olib keladi. Prezidentimiz tomonidan qabul qilingan qarorda bizni qo'llab-quvvatlashga yangi imtiyozlar berilmoqda. Ya'ni bu biz o'sha kelajakda o'zimiz oldimizga qo'ygan maqsadlarimizni amalga oshirishda bir qancha yengilliklarni amalga oshiradi. Masalan, mavjud bo'lgan bog'larni effektini oshirish bo'yicha agar chet eldan mutaxassis taklif qiladigan bo'lsak, buni o'sha 50% ni qoplab berish nazarda tutilgan. Bu ham bizda hozirda juda ham dolzarb mavzulardan biri hisoblanadi. Hujjatga binoan Investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi hamda Qishloq xo'jaligi vazirligiga tijorat banklari bilan birgalikda oziq-ovqat mahsulotlarini yetishtirish, qayta ishlash hamda eksport qilish tizimini moliyaviy qo'llab-quvvatlash uchun xalqaro moliya institutlari mablag'larining keng jalb qilinishi hamda bu mablag'larning Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlar kesimida mahsulot yetishtiruvchilar, qayta ishlovchi hamda eksport qiluvchi tashkilotlarga manzilli yetib borishini ta'minlash vazifasi yuklatildi. Mahsulotni qayta ishlamasdan sotish asosan rivojlanmagan davlatlarga xos. Rivojlangan davlatlarning xususiyati esa mahsulotni qayta ishlash orqali uning qo'shilgan qiymatini ko'paytirishdan iborat. Bu bilan dehqon butun jamiyat turmush darajasining ortishi, sog'liq uchun foydali oziq-ovqat ishlab chiqarilishi ham ta'minlanadi. Ushbu qarorda belgilangan vazifalarning ijrosini ta'minlash orqali jahon standartlarida ko'zda tutilgan sertifikatlar talabiga javob bera olishga, sertifikatlar vositasida boshqa davlatlar bilan bemalol raqobatga kirishga, mamlakatning agrar potensialidan oqilona foydalanishga, sohaga oid barcha dehqonchilik, chorvachilik, baliqchilik va boshqa yo'nalishlarda qo'shilgan qiymat zanjiri hosil qilgan holda qayta ishlangan tayyor mahsulot chiqarishga erishiladi. Yeah.
soha uchun malakali kadrlar yetishtirish masalasi ham e'tibordan chetda qolgani yo'q. Xususan manfaatdor vazirlik va idoralarning kadrlarga bo'lgan ehtiyojlari asosida 2021-2022 o'quv yilidan boshlab respublika oliy ta'lim muassasalarining tegishli yo'nalishlari bo'yicha bakalavriatning kunduzgi sirtqi ta'lim shakllariga o'qishga qabul qilishning davlat buyurtmasi parametrlari bosqichma-bosqich oshirib boriladi. Bir oy muddatda soha bo'yicha tahsil olayotgan talabalarning amaliyotlarini o'tash obyektlari ish beruvchi tashkilotlar to'g'risidagi ma'lumotlar bazasi shakllantiriladi. Bundan tashqari 2021 yil 1 yanvarga qadar respublikada qishloq xo'jaligi oziq-ovqat mahsulotlariga mavjud ichki talabni hisobga olgan holda 2021-2023 yillarga mo'ljallangan sanoatbop qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirishni kengaytirish dasturi 2021 yil 1 martga qadar meva-sabzavot, go'sht, sut va boshqa qishloq xo'jaligi oziq-ovqat mahsulotlarini qayta ishlashni jadal rivojlantirish dasturi ishlab chiqiladi va tasdiqlanadi. Yurtimizdagi meva va sabzavot mahsulotlarining ta'mi, sifati ekologik jihatdan yuqori ko'rsatkichga ega ekanligini inobatga olgan holda har xil turdagi meva va sabzavotlarni qayta ishlash va eksportga yo'naltirishni rejalashtirganmiz. Ushbu qaror klasterimiz faoliyatini yanada rivojlantirish uchun ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Eng avvalo davlat tomonidan qo'llab-quvvatlanish tizimini joriy etish hamda aholini sifatli va xavfsiz oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlanishini kafolatlaydi. Bu qaror bilan bizga jahon bozoriga chiqishga imkoniyat yaratildi. Ishimizni rivojlantirishga, yangi mahsulotlar chiqarishga, dunyoga tanilishimizga sabab bo'ladi bu qaror. Bundan tadbirkor sifatida men juda quvonaman. Bir so'z bilan aytganda, ushbu hujjatning qabul qilinishi respublikada qishloq xo'jaligi oziq-ovqat mahsulotlarini xalqaro sifat standartlari asosida qayta ishlash hajmlarini oshirish, aholini sifatli va xavfsiz oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlashni yanada yaxshilashga xizmat qiladi.